Muallif Gege Akutami tomonidan ochib berilgan Gojo Satoru haqidagi 5 ta eng sirli fakt. Birinchi fakt. Gojo shirinliklarni shunchaki yaxshi ko'rganidan yemaydi. U murakkab texnikalarni ishlatganda miyasi zo'riqmasligi uchun doim shakar yeb, oxiri unga butunlay qaram bo'lib qolgan. Ikkinchi fakt. Gojo umuman icholmaydi. Ozgina spirtli ichimlik ham uning la'nat energiyasini darhol izdan chiqaradi. Eng kuchli shaman ichib olganda o'zini butunlay yo'qotib qo'yishi qiziq holat a? Uchinchi fakt. Shuncha dahshatli boy bo'lsa ham Gojoda prava umuman yo'q. Biror joyga borishda doim boshqalarga tayanadi. Kuchi cheksiz bo'lsa-da, oddiy mashina haydashni umuman eplay olmas ekan. To'rtinchi fakt. Gojo shunchaki kuchli emas, uning kelib chiqishi ham dahshat. U aql ma'budi deb sig'inilgan shaxsning bevosita avlodidir. Xullas, uning tomirlarida ma'budlarning DNKsi oqmoqda. Beshinchi fakt. Gojoning tug'ilishi butun dunyoni o'zgartirib yuborgan. U paydo bo'lishi bilan kuchlar balansi shunday dahshatli buzildiki, la'natlar unga yetishishi uchun o'z-o'zidan kuchayishgan.